Novvosi qancha bo'libdi, aka? Shopir akamiz. Mashalloh, barakasini bersin. Novvosimiz. Tonnaga yaqinroq, 600-700 kilo atrofida ketdi. Assalomu alaykum, aziz shukurli o'z obunachilari, bizni uzoq yaqindan muntazam kuzatib borayotgan akalar, ukalar, qadrdonlar. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Do'rmoncha chorva bozoriga yetib kelganmiz. Mana shu joydan реальный sotilgan, sotilmagan narxlardan yoritib beramiz. Albatta, videolarimiz avvalida bir donadan laykni bosib, akalar, layk tugmasi mana shu joyda. Obuna tugmasini ham bosib qo'yamiz. Shunda biz kiritib borayotgan videolar sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Mana bu o'najimizdan so'raylikchi, necha pul bo'ldi? O'najim, siz oldingizmi? Necha pul bo'ldi? 32,5. 32,5. Bo'g'oza? 5 oylik bo'g'oz. 32,5 ga bo'ylari 1,53 atrof. 5 oylik. 32 400 000 bo'ldi. 32 million 400. 5 oylik bo'g'ozi, 5,5 oylik bo'g'oz. Yaxshi sifat deganda. Birinchisiga, xudo xohlasa. Birinchisiga, xudo xohlasa. Yuvosh ekan, qaranglar. Barakasini bersin. Bitta baraka toping. O'shasini Hafta kuniga 21 iyul. Hafta kuniga seshanba, 2026 yil. Mana bu o'najinimizni ham so'raymiz. O'najin qancha bo'libdi, aka? 3 million 700. 13 million 700. Zo'r. Barakasini bersin. Bo'ylari 1.15 kelib qoladi. 1.10 plus. Sizniki necha bo'ldi, aka? 17,5. Barakasini bersin. O'najinimiz. Bo'ylari 1.20 atrofida. Ketdi. Kimda mana shunaqa unojilari bo'lsa, chamalab olaverasiz. Sotishga, olishga bo'lsa, mana bozorlarimiz narx-navolari yaxshi. Qo'yimiz. Qancha bo'ldi, aka? 5 4 aka. 5 4. Qisir, a? 5 4 qisir. Ketdi. Unajin narxini aytib keting, aka, necha bo'ldi? 14. Barakasini bersin. 14 million. O'ylari 1.15 atrofida. Qancha bo'libdi? 15,5 ga oldi yana shu. Novvoschamiz. 15,5 bo'ldimi, aka? 15,5, barakasini bersin. Bo'ylari 1 metr atrofida. 15,5. Ketdi gibrid. 15,5. 15,5. Ha. Qancha bo'ldi, aka, novvos? 15. 15 2? 15 million 200. Bo'ylari 1.15 plus. Ketdi. Novvosimiz chiqib kelyapti navbatdagi. Hozir kiramiz. Qancha bo'ldi, aka, novvos? 20. Yaxshi, 20. Bo'ylari 1.20 plus minus atrofida. Ketdi. Sizniki qancha bo'ldi, aka? 17 dan jupa 34. 17 dan jupa 34. Mana sherigi. 34 bo'pti jupiga. Jupiga bo'pti. Ketdi. Bo'ylari 1.15 plus. Sizniki qancha bo'ldi, aka? 13 million. 13 million 300 ga. Mana shved buqamiz. Ancha mehr talab bo'lib qoldi. Ketdi mana. Bo'ylari 1.10. Sigir qancha bo'ldi, aka? 12,5. Barakasini bersin. Suti bormi, aka? Suti bor, 12,5 ga. Bo'ylari 1.20 atrofida. Ketdi. Qancha bo'ldi, aka buzoq? 13 million. 13 million. Barakasini bersin. Unajini? Unajan. Unajin. Ketdi. Necha pul bo'ldi? 13 million bo'ldi. Unajinimiz. Navbatdagi unajinimiz keladi. Qancha bo'ldi, aka? 38. 38? 9 million. 9 million 800. Barakasini bersin. Bo'ylari 1 metr plus minus atrofida. Ketdi. 9 million 800 ga. Navbatdagi novvoslarimiz. Necha yil bo'libdi, aka, bu jupiga? 31. 31? Barakasini bersin. 31. 15,5. Bo'ylari 1.10 atrofida. 31 million 700 ham bor ekan. Qayda mashinang, ey? Ketdi mana. Go'sh. Qancha bo'ldi ekan buni? 18,5. 18,5 bo'g'ozmi? Qaytdi sotilma. Bo'g'ozmi aka? Bo'g'ozmi? G'oz 7 oylik. 7 oylik. Nomer qoldiring aka shunga. Ha? Yo'q. Sotildi bu. Sotildimi? 18,5 ga 7 oylik bo'g'oz. Sotildi deydi, bir sotilmadi deydi. Barakasini bersin. Ketdi. Qanchadan bo'ldi aka? Ona 7 million bo'ldi. 7 million. Sog'lig'im bolasi? Ha, bola sog'liq. Bolasi sog'liq. Otasi qo'chqor. Navbatdagi sigirimiz chiqib kelyapti. Qancha bo'ldi aka? Qo'zilarimiz. Sotildimi aka bu qo'zilar? Necha puldan bo'ldi? 4,5. Qo'chqormi sog'liqmi? Ona bolamiz. Ona bola qancha bo'ldi aka? 25. Bolasi buqacha 25 millionga. Birinchisi, ha? Birinchi bola. Ketdi. Sotilaveradimi? Nomerni ayting. 99lik, aha. 510 510 77 79. 77 79. Birinchi bola nechta suti bor ekan aka? 6-7 ta suti bor. Bolasi buqacha. Bolasi 90 plus atrofida. Ketdi. Ovozimiz tushib keladi. Qancha bo'ldi ekan ovoz? Shopir akamiz. Semizgina ketdi. 28 bo'ldimi? Barakasini bersin. 28 bo'ldi. 400 kilo plus minus atrofida. Navbatdagi buqamiz tushib kelyapti. Qancha bo'ldi ekan ovoz? Shopir akamiz. Navbatdagi buqamiz. Qancha bo'ldi ekan ovoz? Ovoz qancha bo'ldi? 24,5 shirin suvga bo'ldi. 24,5 shirin suvga barakasini bersin. Bo'ylari 1.20 plus. Ovozi semiz, etlari ham yaxshi. Shirin suvga ketsa, barakasini bersin. Navbatdagi ko'chatni ovozimiz tushib kelyapti. Qancha bo'ldi ekan ovoz? 16 million 100 mi? Zo'r, barakasini bersin. Bo'ylari 1.15 atrofida. Sizniki necha bo'ldi ekan? 14,5. 14,5. Ashta ikkalasi bir xil. Bunimiz sifat pul bo'ldi. Korpuslari qarang. Joy jonivor. Bunisi ham yaxshi katta bo'ladi. 14,5 yaxshi bo'ldi mana bu ovozi. Bo'ylari ikkalasi ham 1.10 plus. 1.13 atrofida ketdi. Sigirimiz chiqib keladi. Sigir qancha bo'ldi aka? 12 million 800. 12 million 800. Suti bormi aka? Necha litr? 5 litr sutga berishdi. 12 million 800 ga. 5-6 ta tuqqan sigirimiz. Ketdi. Navbatdagi novvosimiz chiqib kelyapti. Qancha bo'ldi ekan novvos? 17,5. Barakasini bersin. Bo'ylari 1.15 plus minus atrofida. 17,5. Bunimiz 15,5. Ertalabga. Mayda qo'zilarimiz chiqib kelyapti. Qanchadan bo'ldi aka? Bo'ldi, to'rttalasi. To'rttala 8 million. Zo'r. Qo'chqorim sog'lig'mi bular? Kattasi? Kattasi qo'chqor. Yaxshi bo'libdi. Qancha bo'ldi? Shuncha qo'ylar sotib turibdi. Ona qo'yimiz. Saltashimizmi qo'yimizdan? Ketdi. Qancha bo'ldi ekan? Bilmadim, so'ramabman. Shopir akamiz. Yaxshilab olinglar. 3 million bo'ldi. 3 million bo'ldi deb hazillashishadi. Ketdi. Navbatdagi novvosimiz chiqib kelyapti. Qancha bo'ldi ekan novvos? 24 million 100. 24 million 100. Zo'r. Yaxshi bo'libdi mana shu novvosimiz. Rosa baqiydigan jonivor. Bo'ylari 1.20 plus, 1.25 ga qoladi. Zo'r bo'libdi mana. Ketdi. Navbatdagi sigirimiz chiqib kelyapti. Qancha bo'ldi ekan sigir? 27,5 bo'ldi. 27,5. Necha oylik? Bir hafta yaqin. 27,5 ga. Nechinchi qoringa aka bu? Ikkinchisiga. 27,5 ketdi. 27,5. Gibrid novvosimiz tushib kelyapti. Narxini so'raymiz. Qancha bo'ldi ekan ovoz? Necha pul bo'ldi ekan ovoz? Nechi pul bo'ldi, Hasan buva? 24 bo'ldi. Choqli novvosimiz ketdi. Qancha bo'ldi ekan? 25. Bunimiz 25. Sifat pul bo'libdi jonivor. Unajini o'sish keladi. Qancha bo'ldi ekan unajin? 14 million 600. 14 million 600. Barakasini bersin. Qo'ylari 1.15 atrofida ketdi. Unajin qancha bo'libdi? 17 million 200. Barakasini bersin. Ketdi. Bo'ylari 1.20 plyus minus atrofida. Qancha bo'ldi aka? Degan aka nechi bo'ldi? Qancha bo'libdi? Qancha bo'ldi aka? 16,5. Bo'g'ozmi? O'zi 16,5. Qovoqlarimiz ham mana qaytib qoldi, xudo xohlasa. Kunlar isib qoldi. Akamiz menga joylatdi ikkita qo'zni. Joylashib oldi. Joylashdi. O'tirga. Qovoqlarimiz ham mana qaytib qoldi, xudo xohlasa. Yomg'ir havosi kelib qoldi bizda. Sizlarda qanaqa? Kommentariyaga yozib ketinglar. Bugun bozorimizga mollarimiz ham ozroq kiribdi. To'rtmuncha chorva bozori. Sigir qancha bo'ldi aka? 27. 27. Necha oylik bo'g'oz aka? 7 oylik. 7 oylik, 27 millionga. 7 oylik bo'g'oz. Jonivor qaranglar, emlikligini. Bo'ylari 1.25 atrofida sigirimiz. Ketdi. Voy duvara ketdi. So'raymiz hozir. Qancha bo'ldi aka? Qancha bo'ldi aka ovoz? 14. 14. Barakasini bersin. 14 million so'mga. Bo'ylari 1.10 plyus minus atrofida ketdi. Navbatdagi ona bolamiz chiqib kelyapti. Xo'rozlar keldi. Arzon. Sigir qancha bo'ldi ekan? Sigir qancha bo'ldi? 24 million, 27 million 400. 27 million 400. Bolasi nima ekan bolasi? Bolasi muncha. Bo'lishdi bolasi. O'zi eston. Talg'i. Adam mashina. Ketdi. Ko'chat novvoschilarimiz chiqib kelyapti. Qanchadan bo'ldi aka bular? 22,5. Jupiga? Ha, biz Yaxshi bo'pti. Ha, nechi pul bo'libdi? 22,5 bo'libdi. Bittasi novvos, bittasi unaji. Ikkalasi ham novvoscham ekan. 22,5. Yaxshi bo'pti. Bo'ylari 1 metr plyus minus ketdi. Xo'p, hurmatli obunachilar, hamma chorvasiga Alloh baraka bersin. Videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Kanalimizda yangi mehmonlar obuna bo'lib qo'yamiz. Unda biz kirib borayotgan videolar sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Yanagi videolarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Albatta layklarni bosib qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar.